Olloh bilan tortishib yuradigan bir telba Ka'baga haj ziyoratiga yo'lga tushadi. Eshagini minib ketaveradida, bir yo'lga kelgan vaqtda qorong'i tushib qoladi, xufton namozlarni o'qish kerak bo'ladi. Eshakni shunday ustidan jabu deydi, yechib oladida, eshakni qo'yaveradigan vaqtda aytadi: "Yo Robbiy, men seni uyingga mehmonga ketyapman. Mana bu eshak senga omonat, qarab turgin. Mabodo bu ketib qoladigan bo'lsa, bilasan, men seni uyingga borolmay qolaman, qiynalib qolaman. Men xafa bo'laman, qara", deydida, ichkari kirib uxlaydi. Yarim kecha o'rnidan turadi, turib atrofga qaraydida, eshak narsalarni yig'ishtirib shunday ko'chaga chiqsa, eshagi yo'qda. Qaramagansan, qiynalaman, yo'lda yuraman, endi nima bo'ladi deb turib nolib ketayotgan vaqtda bitta chaqmoq chaqadida, eshagini unday joyda o'tlab yurganini ko'rib qoladida: "Ha, bilaydim seni aldamasligingni, bilaydim seni xiyonat qilmasligingni", deydida, eshagini minib yo'lida davom etadi. Bugungi kunda ba'zi bir insonlar ishonib ish boshlaydi, ozgina ishida sinov kelib qolsa, birdan tushkunlikka tushadida, o'sha ishni to'xtatib qo'yadi. Jon tomiringizdan yaqin bo'lgan Allohga shu darajada siz ishonib ish boshladingizmi, endi orqaga qaytmang.